Yozda bo'ying erta bahornikidek. Yoningdan o'taman ataylab atay. Yuzing Dada, bu pampers nimaga? Uyda kechasi daryo toshqin bo'lyapti. Sani dastingdan quruq ko'rpacha qolmadi. Bu pampers taqib uxlaysan. Dada, uyalaman. Va'da beraman, boshqa unaqa bo'lmaydi. Ha? Ha, nima bo'ldi yana? Ha, suv to'kilib ketdi. Suvingni hidi bor ekan, ha, qandaydir. Ha, kompot to'kilib ketdi-da, dada, kompot. Aka, qarang, kechqurun men siyib qo'yapman-da. Nima qilsam bo'ladi? Dadam menga pampers kiydirmoqchi. Ha, buni yo'li osonku. Yotishdan oldin ko'rpaga shuni klongacha qo'yib yotish kerak, hech narsa ho'l bo'lmaydi. О, ты умный человек, Madina. Rahmat. Bomba bilan, bomba bilan, bomba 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 bilan, telefondagidan dondagilan. Endi hech narsa ho'l bo'lmaydi. Ya. Endi gilamga to'kildimi kompoting? Yo, anu boyagida bu pishagimiz qildi. Birovga tuhmat qilish gunoh. Ko'p aldama, mana buni kiyasan endi. Dada, yana bir martagina imkon bering, oxirgisi. Уже kunduz kuni hammi? Men hammadan surishtirdim. Buni hech qanday uyat joyi yo'q ekan. Sal xijolat bo'lyapman-da. Emanim, emanim, emanim yoshligim.